ota-onaga yaxshilik qilish, ularga yaxshi muomalada bo'lish haqida Qur'oni Karimda juda ko'plab oyatlar kelgan. Estaizu billah va'budulloha va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana. Alloh subhanahu va taolo Nisa surasining 36-oyatida Alloh taologa ibodat qilinglar, bandalik qilinglar, unga biror narsani shirk keltirmanglar va ota-onaga yaxshilik qilinglar deydi. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi vasallam quyosh chiqqan kunning eng yaxshisi juma kunidir dedilar. Juma kuni fazilat haqida, bu kunni qanday kutib olish haqida gapirib bera olasizmi? O'zgacha bir ruhda bayram sifatida kutib olishga harakat qilamiz. Juma kunda asosan sunnatga muvofiq salovat aytish kerak ko'proq. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ko'proq salovat aytsak, inshaalloh Alloh taolo har bir salovatiga bizga 10 ta qilib qaytaraman degan va'dasi bor. Yana bir narsaki, bu juma kunida asosan silay rahim degan narsani har bir yigit kishi bu juma kunida juma namozini ado etgandan so'ng iloji boricha qarindosh urug'lardan asosan zaifalardan, ya'ni ayollardan ziyorat qilib ularning duosini olish eng yaxshi amallar hisoblanadi. Juma ayyomining fazilati boshqacha. Uni faqat so'zda ya yurishda emas, yurakdan, aqlan, fikran o'zida fikrlab mujassam qila olish kerak. Bugungi juma ma'ruzasi haqida gapirib bera olasizmi? Bugun mavzu ota-onaga yaxshilik qilish, ularga g'amxo'rlik qilish haqida bo'ldi. Ismoil Muhammad Sodiq domlamiz juda ham yaxshi gaplarni gapirdilar. Ayniqsa menga o'sha Isro surasining 24-oyatidagi o'sha Robbing faqat o'zigagina ibodat qilishingni va ota-onangga yaxshilik qilishingni xohlaydi degan oyatni sharhlab bergan joylari juda ham yoqdi va bundan juda ta'sirlanib ketdik biz, chunki ota-onamizga biz juda ham qiladigan ishlarimiz ko'p ekan qarasak va ularni dillarini og'ritib qo'ygan joylarimizni o'ylab bu narsa juda ham yaxshi ta'sir qildi va hoziroq borib ularga qo'limizdan kelgan yaxshiliklarni qilishga tayyor bo'ladigan darajada juda ham manzur bo'ladigan ma'ruzalarni eshitib chiqyapmiz jumadan. U kishidan ham Alloh rozi bo'lsin.